4-bob maxfiy plan. Oltindek nur chaqnab turgan hayvatlik xon ordusi bugun texmi surilib ko'rinadi. Atigan gugum vaqti. Ishkirki ho'ydada orqular qo'ldirgan nayza qalqon olgan holda yo'lning ikki tarafida tizilishib turadi. Ho'ydada ishiklari keng echilgan egiz saroylar hayvatlik qad ko'tarib turadi. Uning panjirlariga uzun rangli shoyi atlas pardalar tortilgan. Orduning ichi texmi boshqacha. Yerga chiroyli zilchilar. O'ltirdigan yerlarga zilchilarning ustiga tovar yekandazlar silingan. Tomlar har xil rangli go'zal suratlar bilan bezalgan. Saroyning do'gilak to'riklariga qoportma naqshlar tushirilgan bo'lib, u to'riklar har xil rangda turli gulgiya va boshqa har qismi narsalarning surati chizilgan to'risini xuddi olqiniga ilib turgan odam belikiga o'xshaydi. Saroyning yuqori o'ng yon tarafiga bir shira va 4 o'rindiq qo'yilgan. Bu shira oldida 2 kishi o'ltirib kusirlashib so'zlashmoqda. Qo'sh izmiliq beg'ir rang chopinining oldini echivatgan. Qo'yoqini oldiga qo'yib, o'ng beligini shiraga qo'yib, yeshil yoqut ko'zlik cho'ng oltin uzuk silingan o'ttiranchi qo'lini gepiga moslashtirib, shiraga urib qo'yib, sol mushtumini yo'tsiga tirab o'ltirgan yo'g'on gavdalik, qo'pol so'ngak, bombu soqol kishi Subashi. Uzun bo'yliq, shalong burut, ko'sa, shayton ko'z. Kulganda olliqanda xirqirgandek chirqiroq ovoz chiqarib o'ltirgani ordu beshi edi. Sagak bo'ling. Xaqon o'ylanmoqda. Siz uningga yaxshi tayanch bo'lishingiz kerak. Xonga yordam kerak. Siz bo'lsangiz Subashi. Barliq cherik sizning qo'lingizda. Nima qil demoqchisiz? Ya o'lim, ya ko'rim, tish. U Subashining putug'ini o'qib, ishkirni imlab qo'ydi. Ichkaridan o'g'ilchoq bo'g'raqon so'zligash chiqib keldi. Subashi, saqiltib qo'ydimmi? Oltin tallari saq bo'lg'ay ulu Xaqon, dedi Subashi ishtik o'rnidan turib va xonga qarab ishki pukilib tozim qildi. Qani, mayoqda o'ltirayli, dedi xon va ularni cho'g'da gilam ustiga tovar yeganda silingan uduldagi supug'i taklif qildi. Xon o'tirdi, cho'ng yostiqni yaqin tortib o'ltirdi. Ikkisi ikki yonda qo'rnuproq o'ltirishdi. Xo'sh, nima yangiliklar bor? dedi xon Subashiga qarab va amdi oq kirgan chiroyli va takshi qirqilgan soqolini bir qo'li bilan silab qo'ydi. Butun alda kattalarmi, fuqarolarmi ulug' Xaqonimizning toji taxtining mustahkam bo'lishini tilamoqda. Shundaqdimi, yaqindan buyon tanglik degan bir so'z chiqib qoldi. Bu gap kishilarda ansizlik paydo qilmoqda. Tanglik? Bu nima degan gap ekan? Bu so'zning ma'nosi ulug' Xaqonim, boshqacha aytganda barobarlik degan bo'larmish. Ordu beshi kulib, xonga beshini ozroq agidi. Ularcha kechirgaylar ulug' Xaqon. Yig'ib aytganda ular xonmi, puhromi tang bo'lsin dermish. Ular kimlar ekan? dedi xon, laglak dorqiratmisidek dirildab turgan deriza pardasidan ko'zini olmay. Bundoq gaplar bizning ordu o'qulimizdan chiqmoqda. O'qituvchi belgi tekin o'quvchilarni buzmoqda. Bu ta'tir qo'yon yana bola sog'undan so'qmoqda. Bola sog'unliq ilik degan bir bola bundoq so'zlarni tarqatmoqda. Hozir bu gaplar tola tuzigimi chiqqanligi ma'lum. Bola sog'undan?
ularni cheklash kerak. Cheklash kerak. O'qilni taqashqi bo'ladi. Ashundaq ishbuzlarning goyalarini qisiqqa elishqin bo'lar. Lekin gap buning bilan tugamas. Ayyorlar chikuldi ordu beshi. Nima demoqchisiz, ordu beshi? Ular bu ishlarni qilishda xon o'g'ilga yo'lanmoqda. Ordu beshi ehtiyot qilib yer ostidan xonga qaradi. Xon o'g'ilga til tekkizguchi bo'lmang, ordu beshi. O, bizning bo'lg'isi xaqonimiz. Til tekkizishga beshim 10 emas, ulug' xaqonim. Biroq gap mana mashada. U vaqtda bizning kunimiz qandoq bo'lar ekan? Biz o'zimiz uchun emas, ulug' xaqonimiz uchun o'ylanmoqdamiz. Ordu beshi xonning o'ziga qattiq tikilgan ko'zlariga qarab so'zini davom qildira olmadi. U xonning ko'zlaridan uning bu so'zlarga rozi bo'layotganligini yoki o'ylanayotganligini bilishga qiziqdi. Ordu beshimi, suv boshimi bu to'g'rida teqa bir nima deya olmaydi. Lekin ular bak qo'rqibmi ketmadi. Chunki xon ularning so'zlarini qat'iy rad qilmadi. Bu ishga arbob xonning qo'yniga qo'l silib, uning yuragining qandoq so'qiyotganligini pamni bilishdi. Xonning yuragi ularning yuragi bilan bir so'qid ekan. Xon qattiq xiyolda saqilini silab, gilamga qarab o'ltiradi. Bu ikkisi bir-biriga ko'z qisishib, nima chiqar ekan deb xonga qarab o'ltiradi. Bir hozodin keyin xon bir oz cho'chiganda qildi va gilamga ko'z tikkanicha dedi. Stuq o'zi turadigan o'rdakan bog' o'ylidiki peshayvonning egiz palampaylaridan tushmoqda. U ko'mish g'iloblik xanjar esilgan kamirini beliga ching tortib, yenik dasab keladi. U pastki Arslan bilan salomlashdi. Do'stlar inoqlik ifodalari bilan kulishib mangdi. Stuqning taklifi bilan o'xshash qilib, simoprang kanopdan bal chiqirib tikkizgan Parija Stuqqumu, Arslongamu xo'p yarashgan edi. Parijining yang uchi bilakka dal kelgudek tor edi. Ammo jaynakkicha o'rimi silingan bo'lib, kalvatun yipda gul chiqirilgan edi. Shunga har ikkisining yang uchi vol-vol qilib turadi. Faqat Arslonlar o'zining beg'irrang qulasini kiygashga, xon o'g'il Stuqdan farqlanib turadi. Ammo ikkisiningla beg'irrang kepinak to'ni o'xshash bo'lib, bakmo yarashgan edi. Stuq atrofga ko'z tashladi. O'ng tarafda ravoqliq bog', shaptul, olma, amut. Sol yoqda anorliq, anjurlik bog'. O'ylining o'ttirsidagi ikki tup cho'ng chinor o'z yopirmoqlari bilan chavak chalmoqda. Stuq qopqining ikki yiqidagi orqularning hurmatiga javob ishorati qilib taloga chiqdi. Arslan bilan ikkisi orqularning yordamida ikki bo'z arg'amoqqa minishdi. Ularni ikki otliq orqu qo'g'dab orqadan mangdi. Stuqlar ot o'ynatib yurib ketishdi. Ular shahar maydonining sol yoqdagi ko'chasidan kirib kelmoqda edi. Stuq kishilar hurmatiga kulimsirab javob berib, qo'lidagi sadab sopliq qomchisini o'ynab kelmoqda. U oralab zo'g'linib, etining bo'yin quloqlariga qarab qo'yadi. Ular maydonning shimoliy yiqidagi haybatlik ordu qopqisining oldida otdan tushdi. Ikki kishi ishti kelib otni oldi. Stuq Arslan bilan birlikda qopqidan beshiga mis boshliq, uftisiga zanjirlik qo'yoq kiygan orquning putlarini yerga qattiq urib,
sepini yerga qo'yib tutgan o'ng qo'lidagi nayzini o'ng tarafiga egib bergan salomlarga kulimsirab javob qaytirib ichkari kirdi. Atrofi uylar bilan to'lgan daraxtliq keng hovlidan o'tib, Arslan bilan ikkinchi hovliga kirdi. Bu hovla tashqirqi hovlidanmi ko'rkan bo'lib, hovlining udulida ko'k xishdan silingan egiz 2 qavatlik boloxona qad ko'tarib turardi. Uning o'g'zisidagi koyishlar quyosh nurida valildaydi. Hovlining qoq o'tirsidagi chaqqonligini ko'l ichiga orol suftida bino qilingan sun'iy tog'ning cho'qqisida qaddini tik ko'tarib, bir-birini ustishga tayyorlanib turgan qilib qotirilgan 2 sarkining mo'ngizidan barmoqdek suv eqib tushmoqda edi. Bu ko'l sarki ko'l deyiladi. Boloxonalik binoning 2-chi qavatidagi peshayvonda kishilar uydan uyga kirib chiqib yurmoqda. Ular 3-chi hovliga kirishdi. Cho'ng hovla deb atiladigan bu hovla rostila cho'ng edi. Hovla bo'kkidi daraxtlik, gulzorlik bo'lib, uning o'ttirsidan keng toshlar yotqizilgan bir yo'l toki cho'ng ko'lgacha quttirib boradi. Bu yo'l ko'lning 2-chi tarafidan hayvatlik peshayvonlik saroygacha davom qiladi. Yana bir tarroq tosh yo'l, cho'ng tosh yo'lni o'ttirsidan kesib o'tib, 2 yondagi 2 qavatlik imoratga tutishadi. Sutuq Arslan bilan chinor daraxtlari orasidagi keng tosh yo'l bilan ishkirga mangdi. Yo'lning 2 chetida shildirlab suzuk suv eqib turgan eriqning 2 yiqida qator tizilib turgan orqular ularga hurmat bildirishdi. Sutuq peshayvonga chiqib, cho'ng ishik oldiga kelishiga ishik qanotlari ishkirga echildi. Ular o't qoshdek qip-qizil tor gilam silingan keng ayvondan o'tib, yana shundoq echilgan bir eshikdan ostiga chashma nusqiliq cho'ng gilam silingan. Tomlariga uzun aynaklar o'rnatilgan katta saroyga kirdi. Qo'nuqliq deb atiladigan bu uyda xonning tantanalik ziyofatlari o'tkaziladi. Yuqori amaldorlar va chet el elchilari qabul qilinadi. Saroyda chiroyli kiyingan sekilakli qizlar egilib, Sutuqni qarshi oldi. Qizlarning oldidaroq turgan bir chiroyli cho'kan Gullayli egilib salom bergandan keyin so'radi. Ulug' xon o'g'il xon oltinlarining oldiga kiramdikin yoki Tarkin begimning oldigami? Ajab gap stop ketibsiz-g'o. Tag'amning endi kim bor? Subashi bilan o'rdi beshi. Avval shularni kiray. Anamga meni keldi deb aytib qo'ying. Ilal bekach. Dedi tozim qilib Gullayli va yo'l echib egilib turishgan qizlar o'ttirsidan Sutuqni boshlab o'ng yoqdagi eshik tarafga mangdi. Sutuqning orqasidan Arslan keladi. Eshik ichiga echildi. Ular kichikroq bir chosi uydan o'tib, keng panjirlar yo'ritib turgan, tashqarisidan meva daraxtlari o'rab turgan qo'noq joyga kirdi. Supida boshlarini yaqin keltirib, nimanidir so'zlashayotgan uchaydan eshik echilishi bilan cho'chib boshlarini ko'tardi va Sutuqni ko'rdi. Subashi bilan o'rdi beshi ildam supidan tushib, uyning o'tirsiga kelib, boshlarini egib turishdi. Bekashning muborak tallari sog' bo'lg'ay, dedi Subashi yana bir oz egilib. Qo'llari xon o'g'ilning xizmatiga tayyor, dedi o'rdi beshi va qo'llarini peshonasigacha ko'tarib, juplab qo'yib, ishga pukildi. Hey, o'rdi beshi! Bo'ldi. Bilingiz sinib ketmagay. Menga qul kerak emas, qullarning erkinligi kerak. Bildingizmi? Keyin u Subashiga burildi. Subashi, qisiq tunaklaringiz ozliq qilmamdi. Shundaq. Minglab qullarni boshqarish va ularning qollarini sho'rash oson ish emas-da. Tunak tashlash, setish, o'ltirish. Yana kelib, xonadonligimizning qilichi bilan o'ltirish. Sutuq berib,
supudi yostiq yenida o'ng'aysizlanib o'ltirgan xonga salom berdi. Aman tağa. Ha, aman. Özünüz nim boldunuz? Yana çechilib qapsizg'o. Chechilash kichik gap. Yerilib ketay deb qoldim. Sizlarmi o'ltiringlar? Ha, Arslanmı kep qapti? Atangning teni saqmi? Aman ulug' Xoqon, dedi Arslan xonga ta'zim qilib. Atam yaxshi. Ko'ngil bo'lganliklariga hash qalla. Man kaymassiz tağa. Dedi Sutuq va burilib ochiq bilan so'radi. Subashi, ilikni nimishqa qisiq qaldingiz? O mening o'g'limni urgan va nasabimizni haqoratlagan ekan. Hammasi yolg'on. İlik o'qituvchidan savol so'rgan va fikrini aytgan edi. Sizning o'g'lingiz uni urmoqchi bo'lganda men to'sib oldim. Qo'lini chinroq siqqan bo'lsam kerak. Urdi deyishga to'g'ri kelsa, meni urdi desa bo'ladi. Meni tunaka olsangiz, o'rinliroq bo'ladi. Yo'q, Sobikach, mening o'njinim yo'q. Qilich bilan qunduzni nimishqa tunaka oldingiz? Ular mening qo'llarim edi. Setiladigan chog'da bozorda qechib ketib, ko'p izlatgan edi. Qarasam, orda o'qiliga kirib olibdi. Ular qochgan emas. Siz ularni satmoq bo'lgan joyda bir qul bidiki qizni haqorat qildi. Qiz buningga bo'ysunmagan chog'da bozor nazoratchilari o'ltirib etmoqchi bo'lib o'tibdi. Men ularni osh holat qutqizib oldim. Orda o'qiliga men kirgizdim. Ular hayvon emas, odam. Ularni uncha ular bozaq qilishga, o'ltirishga bo'lmaydi-da. Dedi Sutuq xeyli salmoq ohangda qo'lini silkib. Xon o'g'il, bu men Subashi tamtirab gap qila olmay qoldi. O'g'lim Sutuq. Siz degan kishilarni tunakdan bo'shatsin. Xon burilib, ovi ikkisiga qaradi. Sizlarning boshqa ishinglar bo'lmasa ruxsat. Xon ularning ilal deb kaynichi minib eshikdan chiqishini kutdi va ondan Sutuqqa burilib so'zini davom qildi. Ularning birsi Subashi, birsi Ordobeshi. Yuqori o'rni bor kishilar. Ig'ir bo'lish kerak, o'g'lim. Ashundoq kishilar o'rnima bo'lib qolgan chatoq tağa. Dedi Sutuq. Uning so'zi noiti vazirlik bo'lib, gapning urg'usi chatoqti edi. Ordobeshi degan bir haromzada, Subashi bir qonxo'r. Ishqilib, ig'ir bo'lmoq kerak. Siz kichik bola emas, cho'ng bo'lib qoldingiz. Rost, to'g'ri aytsiz. Men cho'ng bo'ldim tağa. Oqqorni to'g'ri farq eta oladigan bo'ldim. Men sizni yaxshiroq pisson deyman. Siz hamon kelgusi Xoqon. Kishilar bilan yaxshi bo'lishingiz kerak. Men yaxshi kishilar bilan yaxshi bo'laman. Yomon kishilar bilan yaxshi bo'la olmayman. Sizga hamma tayyor. Tomosha qiling, ov qiling. Pul, obro'y desangiz ba. Siz xato o'ylaysiz tağa. Elning paravonligi va omonligi bo'lsa, menga boshqa hech nima kerak emas. Sizcha men bu ishlarni qila olmayotgan o'xshayman. Shundaqmi? Buni mendan ko'ra o'zingizdan va eldan so'rang. Sutuq astoydil va salmoq edi. Uning har bir so'zining toshdek to'g'ri bor edi. Siz islom diniga kirdingizmi? O'g'ilchaq to'satdan gapni burab so'radi. Bu har kimning o'z ishi. Siz har kim emas. Siz xon o'g'ilsiz. Har bir ishni biz bilan kelishib qilishingiz kerak. Sutuq o'rnidan turdi-da, yengil tozim qilib, o'ng yoqdagi eshik bilan chiqib ketdi. Sutuqning onasi qo'lidagi tasviyini siyirib, naqshliq takchidagi kichikkina oltin rang butga qarab, uyning o'ttirisida tik turadi. Uning siyoqidan but satvog'i ibodat qilib turganligini
yoki ko'nglida chigish ishlarni o'ylayotganligini bilib bo'lmaydi. Uning beshidagi kang holrang ro'mili, ustidagi o'shqug'ichi tushgan oq shoyi nimchini chali yepib turardi. Turilgan peshonasi ustidagi amdi oq kirgan qo'yiq sochlari ro'mol chetidan ko'rinib turardi. Uning o'ychan ko'zlari va xiyolchan siyoqidan cho'nqur o'yg'i cho'mganligi ko'rinib turardi. Orqasidagi panjaradan kirgan kun sho'lisi uning ro'molida va nimchisida parqirmoqda. Xeyli vaqtdan beri onaning ko'ngli beoram edi. U dunyolikda birla jonjigar o'g'li Sutuqdan andishi qilardi. O'g'limning holi nima bo'lar? Davlat qushi beshiga qo'narmi yoki u oxirini o'ylamaslikka tirishadi. Ona Sutuqning dadasidan qilib 2 yil to'l o'ldirdi. Keyin shu vaqtdagi odatga xilop bo'lmaganlikdan uning akisi o'g'ilchaq bug'raga zo'rmu-zo'r tegdi. U boshqa bola tug'madi. Tug'ishni xohlamaydi. Chunki Sutuq uningga yetadi. U mushunda qovul va chechan bolasi bo'lganligi uchun ko'ngli to'q edi. O'g'ilchaq bug'raxondan ranjigan vaqtlarda Sutuqni o'ylab, xiyolida uning bilan so'zlashib, kechalarni o'tkazatdi. Ona o'g'ilchaq bug'raxonning o'z inisining vasiyatiga xiloflik qilib, vaqtliq boshqarib turgan xonlikni Sutuqqa o'tkazib bermaslik niyatini bilatdi. O'g'ilchaq bug'raxon bu niyatini yo'shiratdi. Endi u Subashi, o'rdi beshi bilan va yana qandoqdir ba'zi noma'lum kishilar bilan yo'shirin so'zlashadigan bo'lib qoldi. Ona bularning hammasiga diqqat qiladi va o'g'liga biror falokat yetib qilishidan ansiraydi. Ona! Dedi Sutuq ishdan kirib va ikki qo'lini kerib, onasi tarafga oldirib mangdi. O'g'lim, nima bo'lding? Har kuni kelib turatding-ku. Yomon bolangizni kechirgaysiz, ona. Sizni desam, bu uydan birdanmi ayrilg'im yo'q. Ovim desam, kelgim kelmaydi. Men hammani anglab turdim, balam. Beri kel, yenimga o'ltir. Sen u uyga kirgandan beriki hamma so'zlarni angladim. Balam, paxas bo'l. Ular sana tozaq tayyorlashyapti. Ana, ular tozaq qurishdan balduroq ishni joylayversak deyman. Mening amalim bor, do'stlarim bor. Do'stlaring chiqmo? Bir necha yuz. Bir necha yuz? Az, bek az balam. Bir necha tuman cherik uningga qaraydi. Subashi tog'ang tarafda. Menga qara, ularning tozaqlari uncha oson bitmaydi. Sen tayyorliqingni kuchayt. Do'stlaring menga tumanga yetsin. Cheriklar yiniga bor, boshlari bilan so'zlash. Xonlikni olganingdan keyin ko'proq amaldorlar, cherik boshlari va al sen tarafda bo'lsin. Yaxshi onam. Oppoq onam. Sizning bu shundoq donoligingiz 10 tuman cherikdan kuchlik. Boshqa ishlarni keyinga qo'yib turish kerak. Balam, sen rostli islomga kirdingmi? Ona o'g'liga onalik mehri bilan qaradi. Sutuq darhol onasining oldida namozda o'ltirganda yukinib kulimsirdi va gelini qirib qo'yib, La ilaha illalloh Muhammadun Rasululloh. Voy balam, nimalarni da'vatsan? Bu qayaning gapi? Bu arab so'z. Bilamsiz ona, men yomon ish qilmadim. Ikkili olamda eng ulug' Allohning yo'liga kirdim. Allah bir, onundan boshqa Alloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi. Men hozir aytgan so'zning ma'nosi shu. Musulmon bo'lishning oldingi sharti shu. Alloh Tangri degan so'z. Voy jon, bu gaplarni nerdan topding? Kun bitish yoqdan kelgan bir odam o'rgatdi. Demak, sen cho'moq bo'psan-da? Ha, jinim ana. Men sizdan so'ramayla bu ishni qilib qo'ydim. Kechirgaysiz. Biroq bu zodil yomon ish emas.
Yaxshi ish bo'lsa, men kechiraman. Agar buningda yomonlik chiqib qolsa, endi qanday qilmoqchisan? Kelgusida butkul xalqni musulmon qilaman. Butkul uluslarni? Ona qo'shimisini turib o'yladi. Barliq uluslarni birdiniga ishonadigan qilish shunchalik oson ishdansan bolam. Hozircha bu ishingni qo'yib tur. Cho'ng tilak o'rinlangandan keyin boshqalarni o'ylasangmi ulgurasan? Ilal ana, topshiriqimizni o'rinlayman. Ha, rastuq, to'yingni qanday qilamiz? Boshqa qizlar o'sha oydin qizga yetmaydi. Qanday deysa? Qarang gapingizni. Hozirli texi boshqa ishlarni qo'yib tur dedingiz-ku. Ha, meni gapni tutib olding-da. Bo'pti, mayli. Ikki to'yni birga qilaylik, qanday? Sizning maylingizcha bo'lsin, ana. Sutuq yana onasiga erkaladi. Ona o'g'lining peshonasiga so'ydi va kulimsirab uning beshini siladi. Bo'lmaydi. Sizning etingizmi ap qochidi. Qilish, siz bering. Men ordu beshining tog'usining xotinining kichik singlisining eri bo'laman. Oho, totkishgansan. Ma qamchi bilan kaltakning sag'irsiga sanab turib 11 qamchi ur. Bizmi oz emas-ku. Kep qolsa bir ilishib ko'ramiz. Qani do'stlar, ketdik. İrpon elektron şirketi turlik lug'atlarni chiqarib til boyligingizni oshirib qolmay, bu xil asarlar bilan odam bo'lishning epini o'gitib, dil boyligingizni ovundirmoqchi.